بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى كائنات يرتكن قانون لربار. بقانون لرنا كوني قانون لرده بنام لنده. والله تعالى إنسان لر أرتست يرتكن قانون لربار. بقانون لرنا شرعي قانون لرده بنام لنده. Mana shu bizni o'rab turgan koinot, tabiatdagi qonunlar mahluqotlar tomonidan 100% ishlaydi. Quyosh har kuni belgilangan vaqtda chiqadi va belgilangan vaqtda botadi va shu bilan birga insoniyat uchun qanchadan qancha foyda keltiradi. Oy uni ortidan ergashadi, tun va kunni almashinuvi, fasllarni almashinuvi, daraxtlarni o'z vaqtida gullab meva berishi, bulutlarni belgilangan joyga borib yomg'ir yog'dirishi, umuman koinotdagi har bir narsa o'z vazifasini mukammal bajarayotganligi ularni Robbisiga bo'lgan itoatini mukammalligidan dalolat beradi. Shar'iy qonunlar xuddi shunday samaralarni beradi qachonki agar unga amal qilinsa. Demak, tabiatdagi muvozanat kabi insonlarning o'rtasida ham shunaqa muvozanat yuzaga kelar ekan. Shu o'rinda men bir qoidani eslatib o'tmoqchi edim. Kavniy qonunlar shar'iy qonunlarga dalolat qiladi. Bugun mana shunga bir misol sifatida yangi bir mavzu boshlamoqchimiz. Mavzuimizning nomi kislorod. Atmosferamizning 78%ini azot, 21%ini kislorod, qolgan 1%ini karbonat angidrid va boshqa gazlar tashkil qiladi. Alloh taolo o'simliklarga va daraxtlarga shunaqa bir qobiliyat berganki, ayni ana shu atmosferadan o'ziga kerak bo'lgan karbonat angidridni ajratib tortib oladi o'ziga. Yerdan suvni tortib o'ziga singdiradi. Mana shu suvdan olingan vodorod bilan karbonat angidridni quyoshning yordami bilan parchalashlik bilan ikkita narsa ishlab chiqaradi. Ya'ni glyukoza va kislorod. Glyukozani o'ziga qoldiradi, sababi uni quvvatiga, o'sishligiga kerak. Kislorodni tashqariga chiqaradi. Ayni mana shu kislorod bilan biz insonlar nafas olamiz. Endi nafas olishligimiz jarayoni haqida qisqacha aytib o'tadigan bo'lsak, kislorod nafas yo'llaridan o'pka bronxiolalariga va ular bo'ylab o'pka alveolalariga o'tadi. O'pkaning ichida 300 milliondan oshiq pufakchalar bor. Bu pufakchalarning ustki qismini mayda kapillar qon tomirchalari o'rab olgan. Mana shu pufakchalarda to'plangan kislorod ana shu qon tomirchalari bilan reaksiyaga kirishadi. Bu reaksiyaga kirishish jarayonida pufakchalardagi kislorod qon tomirlariga o'tadi. Qon tomirlaridagi karbonat angidrid esa pufakchalarga o'tadi. Ya'ni gaz almashinuvi ro'y beryapti. Shu bilan kislorod qon tomirlaridagi gemoglobin moddasiga birikkan holda butun organizmga tarqatiladi. Tanamizning to'g'ri ishlashi uchun har bir hujayra, ya'ni bu hujayralarning soni 30 trilliondan ziyod, mana shu hujayralar u bilan oziqlanadi. Ya'ni ana shu hujayralarning hammasiga kislorod yetib borishi kerak. Ana shundagina bizani organlarimiz to'g'ri ishlaydi. Ya'ni bizni organlarimiz to'g'ri ishlayotganligi, bu demak bu protsess, bu jarayon juda mukammal darajada amalga oshayotganligidan dalolat beradi. Ya'ni bu protsess qancha vaqt oladi o'zini esa 1 sekundda bo'layotgan narsa. Mana nafas oldik, shu holat yuz beryapti. Shuncha murakkab bir jarayonlar yuz beryapti. Lekin biz bu haqda tafakkur ham qilmaymiz. Holbuki kuniga 30 ming, 40 ming marta nafas olamiz. Shu narsa haqida o'ylab ham ko'rmas ekanmiz. Shu o'rinda bitta savol tug'iladi. Agar kislorod yashil o'simliklardan, daraxtlardan chiqadigan bo'lsa, xo'sh, sahroda kislorod qayerdan paydo bo'ldi? U yerda umuman o'simlik yo'q-ku. Yoki bo'lmasa Antarktidadagi muzliklarda kislorod qayerdan paydo bo'ldi? Shu savolga agar javob beradigan bo'lsak, Alloh taolo shamolga yuklagan vazifalardan bittasi shuki, shamol ana shu o'rmonlarning orasiga kirib, u yerdan ortiqcha bo'lgan kislorodni, ya'ni me'yoridan ortiqcha bo'lgan kislorodni haydab chiqaradi va kislorod yetishmaydigan o'lkalarga, joylarga tarqatadi. Va bu 21% kislorodni me'yorlashtirish qonuni desak ham bo'ladi. Chunki hammamizga ma'lumki, atmosferada kislorodning foizi 21%dan oshmasligi kerak. Chunki agar oshadigan bo'lsa, yong'inga sabab bo'ladi, tushib ketsa nafas yetishmay qoladi bizga. Lekin biz siz bilan dunyoning har qanday chekkasida qiynalmasdan nafas olyapmiz. Buning sababi aynan mana shu shamol orqali kislorodni har xil joylarga yetkazilishi. Ana endi shu yerda sizlarning e'tiboringizni bir narsaga qaratmoqchiman. Ko'rsatuvimiz boshida biz aytib o'tgandik, kavniy qonunlar shar'iy qonunlarga dalolat qiladi.
Xo'sh, bu yerda bu kavniy qonun shariatimizdagi qaysi qonunlarga dalolat qilyapti? Alloh taolo bir bandasini o'zini buyuk hikmati bilan rizqini keng qilib yaratdi. Uni boy badavlat qilib qo'ydi. Boshqa bir bandasini o'zini buyuk hikmati bilan kambag'al qilib qo'ydi. Ya'ni uni rizqini tor qilib qo'ydi. Boy bo'lgan bandasiga buyurdiki, miskin bechoralarga infoq ihson qilishlikka, zakot berishlikka, sadaqa tarqatishlikka buyurdi. Aminu billahi va rasulihi va anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fih. فَالَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَأَنْفَقُوا لَهُمْ أَجْرٌ كَبِيرٌ Allohga va uning rasuliga iymon keltiringlar va sizlarni tasarrufingizga topshirilgan mol-mulkdan infoq ihson qilinglar. Bas agar kimda-kim iymon keltirsa va infoq ihson qilsa, Allohning huzurida unga ajrlar bor. Mana tafakkur qilib ko'ring. Agar shamol ana shu o'rmonlarning orasiga kirib, ortiqcha bo'lgan kislorodni haydab chiqarmasa, yong'in sodir bo'lgani kabi, agar kishi mol-dunyoni me'yoridan ortiq to'plab yig'ib, o'zini o'rniga tarqatmaydigan bo'lsa, yonishlikka sabab bo'lar ekan. Bu yonishlikni qanday tushunamiz? Insonning bankrot bo'lishi, molini musodara bo'lishi, o'g'irlatib qo'yishi, yo'qotib qo'yishi, shu kabi narsalar, halokatlar nazarda tutiladi. Demak, biz tabiatdagi mana shu oyatlar orqali Allohning kalomidagi oyatlarga bog'lanar ekanmiz va bularning o'rtasidagi bog'liqlikni his qilar ekanmiz. Bu albatta bizni iymonimizda yaqinni hosil qiladi. Shu bilan birgalikda tarqatayotganda me'yorini ushlaydiganlarni Alloh taolo o'zini kalomida maqtadi. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما ular infoq qilishganda isrof ham qilishmaydi va xasislik ham qilishmaydi balki ular o'rtasida mo'tadil bo'lishadi ya'ni me'yorni ushlashadi endi e'tibor qarataylik daraxt o'zi kislorod ishlab chiqaradi Lekin shunga qaramay 21% ni tashkil qilyapti o'rmonda kislorodni foizi va tarqatayotgan joyda ham kislorodni foizi 21% ni tashkil qilyapti. Demak, bundan chiqadiki, biz o'zimizga nisbatan ham, birovga nisbatan ham isrofgarchilik qilishlikka yo'l qo'ymasligimiz kerak ekan. Bu narsani sahobalar juda ham yaxshi tushunishgan. Shuning uchun agar mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlariga agar bir nazar soladigan bo'lsak, yoki bo'lmasa ulardan keyingi kelgan o'sha xulofai roshidinlarning hayotiga bir nazar soladigan bo'lsak, bu qonunni amalda ishlatganligini ko'ramiz. Bu qoidadan uzoqlashilganda fitnalar boshlangan. Umar ibn Abdulaziz zamonida yana shu qonunga qaytilganda buni natijasi nima bo'ldi desa, ko'chada zakot oladigan odam topilmay qoldi. Ya'ni moddiy muvozanatni yo'lga qo'yadigan qoidalardan biri shu ekanki, boylarni kambag'allarga zakot ulashishi, sadaqa ulashishi, ya'ni me'yorlashishiga olib kelar ekan bu jamiyatni. Subhanalloh. Ayni mana shu zikrni biz qalbimizdan chiqishi uchun Alloh taoloni koinotdagi oyatlari haqida tafakkur, tadabbur qilishimiz kerak. Mana shuni hosili bizni qalbimizda hosil bo'lgandan keyin ayni mana shu Alloh taoloni barcha ayb nuqsonlardan pok ekanligi u biron bir ishni behudaga yaratmasligi va u yaratgan narsalar hammasi mutanosiblikda, me'yorda, go'zal bir suratda yaralganligini qalbimiz bilan his qilishni boshlaymiz. Zero Alloh taolo Qur'onda oyatida aytadiki: "Sabbih isma robbikal a'la allazi xalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada." Oliy bo'lgan Robbing ismini poklab yod et. U butun borliqni yaratgan, mutanosib qilib yaratgan zotdir. va u butun mahluqotlarni o'lchov bilan yaratgan zotdir va o'zini vazifasiga hidoyatlab qo'ygan zotdir. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون U sizga yashil daraxtdan olov qilib bergan zotdir.
Endi esa siz undan olib yoqyapsiz. Mana shu oyatni tafsirida ulamolar aytishgan ekanki, xul nam bo'lgan daraxtdan insonlar olovini yoqishyapti. Ya'ni bir-biriga umuman to'g'ri kelmaydigan narsalardan olov paydo bo'lyapti deyishgan ekan. Hozirgi kundagi mana shu fan texnikaning rivojlanishi bilan ulamolarning fikri shu bo'lyaptiki, bu oyatda aslida kislorodga ishora bo'lyapti. O'lik daraxtdan kislorod chiqmaydi. Ayni yashil daraxtdan kislorod chiqadi. Va kislorod olovini yonishiga sabab bo'ladi. Ya'ni olov kislorod bo'lmasa yonmaydi. Kislorod bilan birga olov yonadi. Ya'ni bu yerda aslida gap o'sha yashil daraxtdan chiqadigan kislorodda. Hammamizga ma'lumki, o'sha suvni tarkibida ikkita vodorod, bitta kislorod atomi mavjud. Og'irligi bo'yicha kislorod 90% ni tashkil qilar ekan. Ayni o'sha kislorod bilan dengizdagi baliqlar nafas olishadi. Kislorodsiz umuman biz yashay olamizmi? 5 sekund kislorod olib qo'yilsa bizdan nimalar sodir bo'ladi koinotda? Bizning dunyoda mana shu yashab turgan biz yer sayyorasida nimalar sodir bo'ladi? Ko'pchilik o'ylashi mumkinki, masalan, nafasimni 5 sekundga ushlab turaman bo'ldi, shu bilan qutulaman deb o'ylashi mumkin, lekin yo'q. Kislorodsiz 5 sekundda o'zida hal bo'ladi ishimiz. Birinchidan okeanni mana aytib o'tdik, suvni tarkibida kislorod bor ekan. Bo'lib ham og'irligini 90% ni tashkil qilar ekan. Ya'ni kislorod olib qo'yilsa, dengizdagi suvlar umuman hamma suv parlanib kosmosga chiqib ketib qolar ekan. Ikkinchidan, yer qobig'i 45-50% ga kislorodtan tashkil topgan ekan. Ya'ni agar kislorod yer qobig'idan chiqib ketadigan bo'lsa, yer parchalanib ketib qoladi. Tog'lar masalan qumga aylanib ketib qoladi. Buni agar o'zimiz ham eshitganmiz, oyatlarda keladi, qiyomat tasvirlangan paytlarda. Demak, mana shu ikkita narsani o'zi yetadi o'zi. Masalan, atmosferadagi kislorodni yo'q bo'lib qolishi tashqariga chiqqanda bizni kuydiradigan darajada quyoshni bizga zararli qilib qo'yar ekan. Umuman aytganda, qisqacha qilib aytganda, kislorodsiz hayot to'xtaydi. Kim bu daqiq muvozanatni o'rnatdi? Kim bu me'yorni biz uchun o'rnatdi va kim bizni mana shunaqa nafas olishimizga, oson nafas olishimizga shart-sharoit yaratib berdi? Albatta, latif bo'lgan, rahman bo'lgan Robbimiz Alloh. Aziz tomoshabin, biz sizlar bilan mana shu oyatlar haqida tafakkur qilishlik orqali, demak, Robbimizni tanirganmiz. Robbimizni qancha taniydigan bo'lsak, unga shuncha ibodat qilar ekanmiz. Demak, mana shu ne'matlarni fikr yuritgan holda, mana shu har nafas olganimizda Robbimizni eslab, Subhanalloh va bihamdihi deb, ya'ni Allohni poklab, unga hamd aytaylik. Mana shu eshitgan narsalarimiz bizga foydali bo'lsin. Eshitganlarimizga amal qilishlikka Alloh tavfiq bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastag'firuka va natubu ilayka.